Hammaga salom, bolalar. Bugun sizlar bilan yana server ochdim. Shu serverimni tanishtirib chiqaman. Bu yerda qasr qurganmiz ikkita, bu yerda bitta odam yuribdi. Kreativda operatorda shunga operator berib qo'yganman. Qishloq quramiz deb qishloq qurishyapti bular. Bolalar, ben eski skinimni topdim va ko'rsataman. Mana qo'limdan ko'rasizlarmi? Ana uy hayvonlari degan anaqada ham ko'rsatuvdim-ku. Qo'lim ko'rinmaydi, xuddi shunaqa edi. Shunaqani yasadimda yangisini. To'xtadim. Что-то yomg'ir ham asab ketyapti. Video olaman deb yozaman hozir. Video olaman. Kitob bo'lib qoldi. Ey, qitmirlik qilmalaring. O'zi 3 ta dona odam bor. Mana ikkitamiz operatorimiz, man, Muhammad Aziz Baxsus operator va fake Baxsus baribir bu. Ana mana bu yerda qishloq quryapti Muhammad Aziz o'ynab qo'tyapti rosa. Kanalga obuna bo'lganman ichimdan. Okey. Bo'pti. O'sha. Ha. Obuna bo'linglar sizlar, like bosinglar. Shuncha mehnat qilyapman. Vachach. Stream qilmoqchi edim, stream o'xshamayapti cho'ta. Google account kerak deydimi? Bir balo deydimi? Bilsanglar yozib yuboringlar. Ammo suvni yo'qotib chiqqanman mana. Bubka bilan bubka deyilarmidi? Mana shunaqada. Zombini kalasini kiyib olganman. Anaqaga o'xshab qaranglar hozir. Olib tashlashibdi-da. Mana yerda portallar bor ikkita. Bittasi Endiki, bittasi Neziriki. Bu Endiki bo'lsa, mana Neziriki. Men qurganman ikkalovini ham. Men mana nusxa olganda bittasi. Mana men blok bilan menga ham blok bering, mana shunaqa blok bering deganimda, mana shunaqa blokdan nusxa olganda keyin mana buyoqqa qo'ygan. 2-3 marta raid o'tkazdik bu yerda. Million marta raid o'tkazdik ham bo'ladi lekin. What the hell, brother? Nima yerda yotibsan sen? Ey, tur, yerda yotma. Babbaloyi, chiqamiz, yopamiz. Axsus nima qilyapsiz? Nima qilyapsiz? A, yorishish kerak, to'g'ri. Endi bu yoqni ertalab qilsak yaxshi bo'ladi. Ana. Hali ham qishloq qurish kerak lekin mana shunaqa blok kerak menga hozir topaylik. Qayerda endi? O'sha blokni bering deb yozdi. Bu blok ni bering. Ana. Mana voy Muhammad Aziz. Ana mana shunaqa. Mana shunaqa blokni bering. Beringlar bittanglar, voy urmang. Ey. Urmang. Urmang, ey, bu bechorani ham urmang, mana oltin olma berib qo'yamiz. Bir tiyin olmadi, olamiz. Xo'sh, endi ben ba'zan tanishtirib chiqsam. Mana bu yerda eshiklari bor. 2 qavatli. Qishloqni ochib tashlashgan. Mana bu yerda ustaxona bor. Mana bu yerda oltin bloklar turadi. Nega bu g'ijjak turibdi desanglar? Mana. Mana shuni yopib qo'yadi. Imamini qattiq ochsa bo'ladi. Bu kon. Kon bu yoq. Mana. O'zim ham mana shuni qilganman. Qolganlar ani qasr pasr qurishgan. Mana buni qaranglar. What the hell? Anu nima bor? Kim qurdi? The hell? Nima? Buni kim qurdi? Kim buni qurdi? Kim buni qurdi? Mana bu yerda кирка lar turadi. Mana. Hamma qaranglar, what the hell? What the hell, brother? Siz qildingizmi? Siz qilgansiz. Boshqa kim qilardi? Ketdik. Buni ham yo'llarni to'g'irlash kerak edi. Bir bola qilib. Bu yerda TNT portlatib ochuvdim men. Qatdan keldi bu. Hey. Hey. O'ynashmagan do'q bilan. O'ynalan shapaloq bilan shunaqa deyiladi. Xo'sh, bu yerda mana uchadigan bor. Bang etib uchiradi. Xullas, mana bu yerda uy ham bor. Mana ustaxonalar. Bu yerda oltin, olmos bloklar. Bu yerda golem yuribdi. Mana bu yerdan tepaga chiqsa bo'ladi, tepaga chiqamiz va bu yerdan otadigan mana bu kamonchi bor. Xo'sh, endi pastga tushish kerak. Tushamiz, eshikni yopib qo'yish kerak. Qishloqqa qochib tur. Qochay. Yo'qol. O'ynashma mana bilan, qilichimni qaranglar, yomon, kuchli sehrlangan. O'ynashma, voy. Ana, o'ynashmaslik kerak edi o'shaning uchun. Nima balo, hammasi tepa quradi. Qani o'zi Muhammad Aziz o'zi. Ya'ni tepa qilaylik. Muhammad Aziz. Mana ekan-ku, yonimda yurgan ekan. Baxsus qayerda? Baxsus. Yo, bu qayerda yuribdi? Uzoqga ketib qolibdi. Mayli. Muhammad Azizga teleport qilamiz. Baxim. What the hell? Chiqib qo'yganini. What the hell? Bro, kim qurdi? O oltin blok bor ekan menga. Yo. Nimaga o'tib bo'lmayapti? What the hell? What the hell? Nima bo'lib ketdi? Qotib qoldim-ku. Bo'ldi. Qisqa tanishtirib o'tdim bu yoqlarni. Keyingi videolarda ikkinchi qismini olganimizda aniqroq qilib tanishtiraman. Yana narsalar quramiz o'shanda, to'g'rimi? To'g'ri. Bo'pti, hammaga xayr, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar.